Bugun har xil turdagi firibgarlar paydo bo'layotgani, ularning domiga tushib qolmaslik borasida olib borilayotgan ogohlantirishga qaramasdan chut tushayotgan fuqarolarimiz talaygina. Romitan tumanida istiqomat qiluvchi hamyurtimiz ham shular sirasiga kiradi. Uni Buxoro shahridagi Jobor mahallasida yashovchi bir tanishi aldab, ishonchiga kirib oladi. Buxoro shahri Alpomish ko'chasida 1 gektardan ortiq yer maydonini ko'p qavatli uy-joy qurish uchun qaror chiqartirib berishni va'da qilgan Udabron kelishuvga asosan undan 40 ming AQSh dollarini olishi kerak edi. Endi esa na yer va na pullardan darak bor. Hozirgi kunda Udabronga nisbatan tergov surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan o'tkazilgan yana bir tezkor tadbir davomida esa fuqaro xonadonida giyohvandlik vositasi saqlanib kelinayotganligi aniqlandi. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida Qorako'l tumani Malay Shayx mahallasida yashovchi fuqaro o'zining yashash xonadonida 10 dona gugurt qutilariga qadoqlangan holatda marixuana dori vositasini saqlab kelganligi aniqlandi. Quritilgan tarkibida faol giyohvandlik vositasi tetragidrokannabinol mavjud bo'lgan marixuana dori vositasining sof vazni 30 grammga yaqin bo'lgan. Ayblanuvchi uni qonunga xilof ravishda 5 million 400 ming so'm evaziga sotayotgan vaqtida qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Muhibba Alayeva Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi.